Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan bugun XM dan ro'yxatdan o'tishni ko'rsataman. Buning uchun XM ni o'zini saytiga kirib olamiz. Start Trading ni bosamiz. Start Trading ni bosamiz. Endi misol uchun o'zlaringni elektron pochta manzillaring bo'ladi, o'sha manzilni yozib olamiz. Misol uchun mendagi elektron pochtam Karim Benzema ekan. Karim Benzema. Kuchukchani qo'yamiz. O'zi mana bunaqa jamal chiqadi. Bosamiz. Pasport parollaringizni yozasiz, o'zlaringni. Yodda qoladigan. Bitta shrift qo'yish kerak. Tipi shunaqa bo'lish kerak parol. Endi mana bu yerda enter kode degan joy bor. Mana shu enter kode degan joyga bonus beradigan kod yozish kerak. Bu kod misol uchun yaxshi bonus beradigan kod XP7M9 XP7M9 mana shu kodni yodlab qolinglar. Agar juda tushunmasanglar, mana bu yerdan o'zbekchaga qo'yib olsa bo'ladi tilini.